Assalamu alaykum barchaga va sizlar bilan grammatika kursimizni yana davom ettiramiz. Bugun biz sizlar bilan birgalikda 19-darsning mashqlarini bajarib tahlil qilib chiqamiz. Xo'p, demak, boshladik. Exercise 19.1 19-mashq Ask Anna about her holiday plans. Demak, Anna'dan biz ta'til rejalari haqida so'rashimiz kerak ekan. Biz sizlar bilan kecha birgalikda o'rganib chiqdik. Ya'ni ish harakat agar rejalashtirilgan bo'lsa, ya'ni hamma narsasi aniq bo'lib planlashtirilgan bo'lsa, biz present continuousdan foydalanishimiz mumkin. Va u future meaningni beradi. Demak, birinchi mashqimiz hammasida present continuousda savol tuzib chiqishimiz kerak ekan. Demak, javob berilgan Scotland. Scotland degani Shotlandiya davlat. Demak, Shotlandiyaga Annadan so'rayapti. Where you go? Demak, where are you going? Demak, albatta you deb so'raymiz va you ga are ishlatiladi savol gapda. To be fair, albatta subject ya'ni ekidan oldinga chiqadi. Where are you going? Ya'ni qayerga bormoqchisan? Ta'tilda. Ta'tilda Scotland deb qisqa javob beryapti. Ya'ni faqat I am going to Scotland demayapti-da. Aniq qayerga borishini bitta so'z bilan javob beryapti. Ikkinchisi how long go for, demak, how long degani qancha muddatga degani. Go for bormoq degan. Xo'p, demak, bu 10 kun deb, 10 days 10 kunga. How long are you going for bo'ladi. Bu ham oson, ya'ni to be fe'lini olib kelamiz, present continuousda va hammasi gap, hamma gapimiz so'roq gapda tuzilishi kerak bo'lganligi uchun subject ya'ni egadan oldinga chiqib ishlatiladi. How long are you going for? Uchinchisi when leave. Leave degan tark etmoq. Qachon ketyapsan? Demak, next Friday, keyingi juma. When are you leaving bo'ladi. Buni ham to be fe'li you dan oldinga chiqadi. Faqat e'tiborli bo'lishimiz kerak. Leave e unli tovushi bilan tugaganligi sababli e unli tovushi tushib qoladi va ing ni yozib qo'yamiz. Ya'ni sen qachon tark etyapsan yoki qachon ketyapsan? Next Friday, keyingi juma. Keyingisi alone degani bu yolg'iz degani. Ya'ni ravish so'z turkumi hisoblanadi. Fe'ldan keyin bilamiz albatta ravish ishlatiladi. Ot bo'lsa ot so'z turkumidan keyin kelish uchun, masalan, men yolg'izman bo'lsa, I am lonely bo'ladi, ya'ni ly qo'shiladi. Ravish shaklida go harakat fe'li bo'lganligi uchun bunga alone yoziladi. Buni adashtirib qo'ymaylik. Alone ravish shakli, lonely adjective shakli. Ya'ni yolg'iz ketyapsanmi? No, with a friend. Yo'q, do'stim bilan ketyapman. Demak, are you going alone bo'ladi. Bu ham oson. 5-inchisi by car, travel by car, demak qanday transportda foydalanib ketyapsan deb aytishimiz kerak. Are you traveling by car bo'ladi. No, by train, ya'ni mashinada ketyapsanmi, mashinada sayohatga chiqyapsanmi? Yo'q, by train, poyezdda ketyapman. Demak, travelingda ikkita l bo'lish kerak. Esingizda bo'lsa, ing qo'shish holatlarini ham o'ziga xos qoida, qonun qoidalar bor edi. Ya'ni agar fe'limiz bir bo'g'inli bo'lib, oxiri harflari only tovush plus undosh tovush bo'ladigan bo'lsa, oxiriga undosh tovush ikkitaga orttirilishi kerak edi. Misol uchun, stop, stopping. Ya'ni stop bir bo'g'inli va oxiri only plus undosh bo'lib tugadi. Bu travel ham oxirgi harfi travel garchi ko'p bo'g'inli bo'lsa, ya'ni ikki bo'g'inli bo'lsa-da, oxirgi harfi ikkitaga orttirilishi kerak. Keyingisi where is the qayerda qolyapsan? In a hotel, mehmonxonada. Demak, where are you staying? Demak, bu juda ham oson. Ya'ni you dan oldin to be fe'lini chiqarishimiz kerak. Xo'p, nimaga birinchi mashqda hammasida present continuous deb beryapmiz? Chunki present continuous ya'ni hozirgi zamon davom fe'li future meaning ya'ni kelasi zamonni ma'nosini tarjimasini berishi mumkin. Faqat qanday holatlarda barcha rejalar barcha ish harakatlar rejalashtirilgan bo'lishi kerak. Faqatgina decided emas. Ya'ni faqatgina qaror qabul qilmasa, rejalar tayyor bo'lishi kerak. Masalan,
qayerga ketyapsan, bu davlatni allaqachon tanlab rejalashtirib bo'lgan. Qancha ketayotgani ham, kim bilan ketayotgani ham, nimada sayohat qilish ham hammasi aniq rejalashtirilganligi uchun hammasini present continuous'da beramiz. Future simple'da emas. Exercise 19.2 19 ikinci mashq. Complete the sentences. Demak, berilgan gaplarni qavischak fe'llardan foydalangan holda to'ldirib chiqishimiz kerak ekan. Steve isn't playing football on Saturday deb bizga birinchi gap namunasini berib qo'yibdi. Ya'ni Steve shanba kuni, demak hafta kunlari 10-chidamiz. Shanba kuni futbol o'ynamayapti. He has hurt his leg. U oyog'ini zararlab, oyog'iga zarar yetgan. Xo'p, demak bu yerda mana bu apostrof s has vazifasiga kelmoqda, chunki hurt, ya'ni bu zarar yetkazmoq, zararlamoqni uch shakl ham bir xil bo'ladi. Demak, bu yerda fe'l uchinchi shakl turganligi uchun has vazifasida kelayotganini bilib olishimiz mumkin. Va birinchi gapda isn't playing bo'lyapti. Bu aniq rejalashtirilgan. Shanba kuni futbol o'ynamasligi, chunki oyog'ini sindirib olganki, oyog'iga zarar yetgan. Ikkinchisi, demak, ikkinchi gapni o'qib olamiz albatta. We have invited all our friends. Demak, bu have-ni qisqartmasi, ya'ni biz do'stlarimizni taklif hamma do'stlarimizni taklif qilganmiz. Demak, we have a party next week. We are having a party next week bo'ladi. Ya'ni we can are va having ayincha qo'shiladi. Ya'ni keyingi hafta biz bazm qilyapmiz. Biz hamma do'stlarimizni taklif qildik. Demak, bu yerda we can are ishlatiladi. Bilamiz, to feel va have ayincha qo'shganda albatta i uning tovushi tushib qoladi. Uchinchisi, I am not working tomorrow. Demak, men ertaga ishlamayapman, ishlamoqchi emasman. Nima uchun? Because it's a public holiday. Demak, u ommaviy bayram bo'lganligi sababli ertaga ishlamayapman. Bu ham rejalashtirilgan. To'rtinchisi, I am leaving now. Men ketyapman. I have come to say goodbye. Men bu yerga xayr deyish uchun keldim. Demak, keldim deganini bilib olishimiz mumkin. Xayr deyish uchun u o'sha ketishga qaror qilib rejalashtirib bo'lgan. I am leaving now. Demak, bunda ham leave-ga ayincha qo'shganda albatta i harfi tushib qoladi. 5-inchisi, what time are you going out this evening? Demak, soat nechida are you going out? Soat nechida kechga aylangani chiqyapsan? Demak, bunda 7 o'clock, soat 7 deb javob beribdi. Bunda ham oddiygina present continuous deb beramiz. 6-inchisi, Laura isn't coming to the party tomorrow. Demak, Laura ertaga bazmga kelmayapti. Isn't coming, come-da albatta ayincha qo'shilishi kerak. Va qo'shilganda i unli tovush tushib qolishi kerak. She isn't well. Demak, u yaxshi emas. Bu agar mana bu isn't degan good bo'lganda biz uni xarakterini yoki chiroyi bo'yicha baholayotgan, ya'ni o'zimiz opinionimizni berayotgan bo'lishimiz mumkin. Masalan, yani, she is good yoki she is nice, ya'ni xarakteri jihatidan yoki tashqi ko'rinishi jihatidan. Lekin she is well yoki she isn't well bo'lsa, bu sog'liq jihatidan bo'ladi. Ya'ni u sog'liq jihatidan yaxshi emas. 7-inchisi, I love New York. Men New Yorkni yaxshi ko'raman. I am going there soon. Men tez orada u yerga boryapman, ketyapman. Demak, rejalashtirilgan. 8-inchisi, Ben cannot meet us on Monday. Demak, Ben biz bilan dushanba kuni uchrasha olmasa kerak, hafta kunlari 10. He is working late. U kech ishlamoqda. Demak, he is working bo'ladi. Demak, bu 19-1, 19-2 mashq juda ham oson ekan, chunki ikkalasini ham present continuous'da qo'yib chiqadi. Ya'ni present continuous'ni so'roq, inkor, darakkab shaklini biladigan bo'lsangiz, formasini, ya'ni formulasini biladigan bo'lsangiz, qiyin emas. Bu hammasi present continuous'da berilayotganidan sabab bu ishlar allaqachon rejalashtirilganligi, ya'ni gaplarni o'qib olgan holda ham bilib olsak bo'ladi. 19-3, ya'ni exercise 19.3, have you arranged to do anything at this time? Write sentences about yourself. Demak, shu vaqtlarda
rejalashtirilgan ish harakatimiz haqida gapirishimiz kerak ekan. Demak, bu mashqni albatta hamma har xil bajargan bo'ladi. Men hozir o'zimnikini aytib o'tib ketaman. Mabodo grammatik xatolar bo'lsa, to'g'rilab keting sizlar. Demak, birinchisi yozdi, I'm not doing anything this evening. Demak, men bugunga chiqaman, hech narsa qilmayapman. Demak, rejalashtirilgan. Hamma ishni tugatgan, yakunlagan bo'lishi mumkin. Ikkinchisi, tomorrow morning, ertaga ertalab men nima qilyapman? Hop, I am making breakfast for my friends tomorrow morning. Ertaga ertalab do'stlarim uchun nonushta tayyorlamoqchiman yoki tayyorlayapman. Rejalashtirganman. Ya'ni bugun bozorlik qilib kelganman, misol uchun. Ikkinchi, tomorrow evening, ertaga kechqurun. I am not going to my friend's party tomorrow evening because I'm not feeling well. Demak, bir inkor gap bilan tuzib ko'rdim. Ya'ni I'm not going to my friend's party, ya'ni ertaga do'stimning bazmiga bormayapman. Chunki o'zimni yaxshi his qilmayapman. Bu rejalashtirilgan. O'zimni yaxshi his qilmayapmanki, albatta bazmiga ham bormayman. Next Sunday, keyingi yakshanba, keyingi yakshanba, I am going to I am visiting my grandparents' house next Sunday. Keyingi yakshanba ota va buva va buvimning uylariga tashrif buyurmoqchiman. Men buni rejalashtirib qo'yganman. Things another day or time. Yana bitta o'zimiz xohlagan vaqtni aytib ko'rishimiz mumkin. Shuning uchun I am visiting Samarkand next month. Kengoyda Samarkandga boryapman. Rejalashtirganman. Bu hammada har xil bo'ladi bu mashq albatta. O'zingizdan kelib chiqqan holda qo'yishingiz kerak. Faqat e'tiborli bo'ling, inkor gap yoki so'ro inkor gap yoki darak gap tuzayotganingizda present continuous formulasiga qo'yish esingizdan chiqmasin. Ya'ni subject plus emisor plus verb ing darak gapda, inkor gapda subject plus emisor plus not plus verb ing. Ya'ni bu unchalik qiyin mashq emas edi. Endi exercise 19.4, demak 19-4-chi mashq. Demak, complete the sentence use the present continuous or present simple. Demak, hozirgi oddiy zamon yoki hozirgi tugallanmagan zamon davom fe'lidan foydalanishimiz kerak ekan. Bizga 11 ta gap berilgan, ko'rib chiqamiz. Tina, are you ready yet? Tina, tayyormisan? Yes, I am coming. Demak, hamming kelyapman. Demak, tayyor bo'lganligi uchun, ya'ni hammasi tayyor bo'lgani uchun men kelyapman deb javob beryapti. Va albatta am bo'ladi. Xohlasangiz bu yerda n ni qisqartmasini bering, xohlasangiz m ni o'zini to'liq yozing, xohlasangiz qisqartirib yozing, uni hech qanday farqi yo'q. Ikkinchisi, are you going to Sam's party on Saturday? Bo'ladi. Demak, bu yerda biz present continuous'dan foydalanamiz. Nima uchun? No, I haven't been invited. Yo'q, chunki men invite taklif qilmadim. Demak, bu yerda ikkinchisida are you going bo'ladi. Present continuous, ya'ni rejalashtirdingmi o'sha ishni deb so'raganlik, shu ishni rejalashtiraman deb degan maqsadda so'raganligi uchun present continuous'dan foydalanamiz va bu yerda bizga yangi zamon bor. Buni biz keyinchalik o'rganib chiqamiz. Haven't been invited. Bu present perfect. Present perfect hisoblanadi, ya'ni hozirgi tugallangan zamon, lekin bu majhul nisbatda, ya'ni aniq nisbatda emas, balki majhul nisbatda. Majhul nisbat nima degani o'zbek tilida? Majhul nisbat degani egasi yashiringan degani. Ya'ni masalan, uchun xonani men tozaladim bo'lsa, bu yerda ega bor. Kim tozaladi? Men tozaladim. Xona tozalandi bo'lsa, xonani kim tozaladi? Ish harakatini bajargan inson aniq bo'lmaydi. Ana shunday gaplarga majhul nisbat deyiladi. Demak, bu yerda ham men taklif qilinmadim. Ya'ni meni hech kim taklif qilgani yo'q. Uchinchisi, has Jack moved into his new apartment yet? Apartment degani kvartira degani. Hop, Jack yangi kvartirasiga ko'chib o'tmadimi?
Not yet, yo'q hali emas. But he is moving soon, probably at the end of the month. Hali emas, lekin tez orada ko'chib o'tadi, ko'chmoqchi. He is moving. Ehtimol oyda oxirida ko'chib o'tsa kerak. Demak, move-ga present continuous ing qo'shganimiz albatta ich, xo'p, ing yoziladi. Bu ham hali rejasiga kiritmaganligi yoki rejasi aniq bo'lmaganligi uchun present continuous deb beramiz. Present simple emas. 4-chisi I am going to a concert tonight. Men bugun kechqurun konsertga boryapman yoki bormoqchiman. That's nice. Juda yaxshi. What time does it start? Demak, birinchi present continuous-da mana bu I am going. İkincisi what time does it start? Present simple-da bo'ladi. Nima uchun birinchisiga present continuous, ikkinchisiga present simple bo'ladi? Birinchisida present continuous bo'lishining asosiy sababi bu rejalashtirgan, ya'ni bilet sotib olgan joy aniq, qayerga, qachon borishi aniq bo'lganligi uchun present continuous, ya'ni ish harakati rejalashtirilgan. Endi ikkinchisi nima uchun present simple deb beryapsiz? Agar esingizda bo'lsa, qoida bo'yicha present simple biz kelajak ma'nosini berish uchun timetable yoki programmalar uchun foydalanar edik. Ya'ni turli xil jadvallar, programmani qachon boshlanib, qachon tugalishi haqida aytadigan bo'lsak, biz present simple'dan foydalanar edik. 5-chi, have you seen Chris recently? Yaqin o'rtada Chrisni ko'rmadingmi? No, but we are meeting for a lunch next week. Demak, we are meeting bo'ladi bu yerda. Chunki u Jack Chris bilan rejalashtirib qo'ygan keyingi hafta tushlik uchun uchrashishligini. Demak, bu yerda we are meeting bo'ladi. 6-chi, are you doing anything tomorrow morning? Ertaga ertalab nimadir qilyapsanmi? No, I am free. Yo'q, band emasman, ya'ni bo'shman. Why? Nimaga? Demak, bu yerda are you doing bo'ladi. Ya'ni biror rejani, biror ish harakatini rejalashtirganmisan yoki yo'qmisan deb so'rash maqsadida are you doing bo'ladi. 7-chisi when does this term end? Ya'ni bu davr qachon tugaydi? Does bilan bo'ladi. Present simple next Friday, keyingi juma. And next term starts 4 weeks after that. Va keyingi sessiya, ya'ni keyingi chorak 4 haftadan keyin boshlanadi. Demak, ikkalasida ham present simple deb beramiz, chunki timetable yoki turli xil programmalar uchun kelasidan aytadigan bo'lsa, present simple'dan foydalanadi. Ya'ni qachon bu sessiya tugaydi? Keyingi juma tugaydi va undan keyingisi 4 haftadan so'ng boshlanadi. 8-chisi we are going to a wedding at the weekend. Demak, hafta oxirida biz to'yga boryapmiz yoki bormoqchimiz. Really? Who is getting married? Demak, rostdanmi kim turmush quryapti? Ikkalasi ham present continuous. Chunki rejalashtirilgan ish harakat. 9-chisi there is a football on TV later tonight. Bugun kechqurun televizorda kechroq futbol bor. Are you watching it? Sen uni ko'rmoqchimisan yoki ko'ryapsanmi? No, I am not interested. Yo'q, menga bu qiziq emas yoki men qiziqmayman degan ma'noda. What time is your train tomorrow? Demak, ertaga poyezding soat nechida ketadi yoki poyezding vaqti qanaqa? It leaves 9:35. Demak, u 9:35 da jo'nab ketadi. And arrives 9:01. Demak, va 10:01 yetib boradi. Ikkalasi ham present simple'dan foydalanamiz timetable bo'yicha. 11-chi I would like to go, men xohlayman, and see the exhibition at the museum. Muzeydagi ko'rgazmaga borishni va ko'rgazmani ko'rishni xohlayman. How long is it on for? U qancha vaqtni oladi yoki qancha vaqt davom etadi? Be on for degani davom etmoq, ya'ni go on, keep, continue sinonim. It finishes next week. U keyingi hafta tugaydi. Bu ham timetable bo'yicha. Okay, do you need the car this evening? Bugunga shu senga mashina kerakmi? No, you can have it. Yo'q, olsang bo'ladi. I'm not using it. Demak, bu yerda present continuous foydalanamiz. Xo'p, demak, bu mashq ham juda oson. Tarjima qilsangiz va qoidani yaxshi tushungan bo'lsangiz, ya'ni
Mana bu yerda timetable turli programmalar yoki transport and cinema timeslar uchun present simple'dan foydalanamiz degan. Oddiygina ish harakatini rejalashtirib qo'yish va hammasini planlashtirib qo'yish uchun esa present continuous'dan foydalanamiz ekan. Demak, bugungi mashqlar sizlardan iborat edi. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr. E'tiboringiz uchun rahmat. Darslarni yaxshilab kuzatib, bajarib borishda davom eting. E'tiboringiz uchun rahmat.